bersam bo'ladimi? Hop. Misol uchun biz ibodat qilayotganda ixlos bilan ibodat qilayotganimizda bir qandaydir sababga ko'ra riyo kelib qolsa, u keyin riyoni o'qib bo'lgan namozni o'qib bo'lganda, misol uchun aynan namoz emas, boshqa ibodatlar ham bo'lishi mumkin, lekin aynan namoz o'qiyotganimizda o'sha riyo kelib qolsa, o'qib bo'lganimizdan keyin niyatimizni to'g'irlab olsak, bu ibodat qanday bo'ladi? Hop, riyo turlari bor. Riyo Alloh subhanahu va taolo uchun qilinadigan amalni odamlar ko'rsin uchun qilsa, u amalni habata qiladi. O'sha amalingizni savobi botil bo'ladi. Imom Abu Hanifa rahimahulloh Fiqhul Akbarda riyo amalni botil qiladi degan. U qanday amal desa, Alloh uchun qilinishi kerak bo'lgan narsani odamlar ko'rsin uchun qilsa shunaqa bo'ladi. Lekin odamlar ko'rsin uchun bo'lgan amalni hammasi ham riyo bo'lavermaydi. Chunki jamiyatda siyosiy mavqif bor, odamlarning holatiga ko'ra gap gapirish bor. Payg'ambar alayhissalotu vassalom namoz o'qib turganlarida yosh bolalarning yig'isini eshitardilar. Ayollar kelardi, ayollarni bolalari uchun alohida joy bor edi, o'sha joyga qo'yib namozga ayollar iqtido qilardi. Bolalarning yig'lashidan biroz andisha qilib Payg'ambar alayhissalom onalarini o'ylab, ularni onalarini namozni qisqa qilardilar va aytardilar: namozni uzun o'qigim bor, lekin bolalarni yig'isi onalarini ko'ngliga g'ash bo'layotgani uchun namozni qisqa qildim. Odamlar uchun qilyaptilar. Bu riyo emas bu. Riyo emas. O'shan uchun riyoni Alloh roziligi uchun qilinadigan malomatchilarning malomatidan qo'rqmaydigan amallarda riyo qilmaslik kerak. Masalan, Qur'on o'qiyapsiz, meni odamlar qori desinlar uchun Qur'on o'qiyman desangiz riyo bo'ladi. Bu nafaqat ajr, balki jahannamga ketishga sabab bo'ladi. Mujohid, jihod qilyapman, odamlar meni qahramon desin deb jihod qilaman desa riyo bo'ladi bu. Endi deylik, farazan siz aytgandek kimdir bunaqa ishni qilib qo'ydi, nima qilinadi desa tavba qilinadi. Tavba samimiy qalb tarbiyasi, ruhiy tarbiya shuning uchun kerak. O'sha ishingizni e'tirof qilganingiz uchun ibodatda bardavom bo'lishingiz kerak. Chunki u amallarga riyo, unisiga sum'a, narginisiga minnat, bunisiga halal yetdi degan qo'rquv bor. Bu qo'rquv Alloh subhanahu va taolo uni qabul qilmasa nima qilaman degan qo'rquv. Demak, sizni boshqa ibodatga Alloh muyassar qildimi? Fursat, g'animat. Shuning uchun namozni qazo qilish haqida so'raganlarga keskin gap gapiriladi. Sizni umringiz qanchaki, sizga Alloh taolo yana fursat beryaptimi? Demak, tavba uchun eshiklar ochyapti. Riyo ehtimolidan o'zingizni qutqarib, tavba uchun oldinga tashlash kerak, qadam tashlash kerak. İnshaalloh yaxshi bo'ladi. Salomat bo'ling.